Assalamualaikum hanımlar hamda janoblar aziz yurtdoshlar, dobrый vechor dorogie damy i gospoda. Assalamualaikum kardeşler, kadrmenler, aylanayin hurmatli qonoqlar. Assalamualaikum dostonay aziz nuriddin tojdor. Assalamualaikum yaxshilar, qutlug' qadam kishilar. Shodlik to'la ko'ngillari uzun qisqa og'alar. Bobojonlar, onajonlar, ham shuntaga bolajonlar. Eshon xo'ja domlayu xursand bo'lgan bojalar xullas kelam davramizga tashrif buyurgan aziz xonimlar hamda janoblar. Xush kelibsizlar bugungi misol oqshom kechasi barchalaringizga muborak bo'lsin. Tanijonlaringiz sog' bo'lsin, dunyo turguncha turinglar, dasturxonlaringiz eliga ham, bo'yiga ham, har tarafga kengayib boraversin. Mehr muhabbatlaringizga ko'z tegmasin. Bugun har bir inson o'zlarini beminnat xizmatlarini qilamiz deya, yana bugungi ajoyib bir kechada, misol oqshom kechasida o'zini beminnat xizmatini qilaman degan aziz insonlarimiz, ya'ni mana shu to'yxona, Xo'ja Ulug'ota to'yxona sohibi sohibalariga o'z minnatdorchiligimiz bildiramiz. Barcha insonlarga oshpas, video muhandis ukamiz Arturjon studiyasiga ham barcha-barchalarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammalaringizga yaxshi kayfiyatlar tilagan holda bugungi davramizni mana vakil bobomiz ochib berdilar. Hammalaringizga dasturxonimizdagi noz ne'matlar muntazam tanovul qilishlaringiz mumkin. Yoqimli ishtaha, hammalaringizga to'ylar boray bo'lsin degan holda davramizni to'ridagi aybsiz, aybdor insonlardek boshlanib turgan Tohir Zuhroy, Layli, Majnun, Farhod shirinlari ko'z tegmasin degan maqsad bilan chiroyli qarsaklaringiz ostida o'tirishga ruxsat bersak, marhamat, chiroyli qarsaklaringiz ostida kelin bilan kuyov o'tirishlaringiz mumkin. Davramizni davom ettiramiz. Asal oyi qistaginadan bir oygina yetarmish davom. Lekin bizda yillar o'tsa-da asal oyi bo'lmaydi davom. Bizda oshiqlarning yuragida asal bo'ladi, sevgi bilan qurilgan umri oxirgacha asal bo'ladi. Kelin kuyovdan, kuyov kelindan ikkalasi bir yildan keyin beshik atrofidan aylansin deganda chiroyligina qarsanglar qo'llab-quvvatlab, marhamat, kelin bilan kuyov o'tirishlaringiz mumkin. Davramizni davom ettirar ekanmiz. Bugun ham soz, ham suhbat degandek qo'shiqda ham, davrada ham o'zimiz hammalaringizga yaxshi kayfiyatlar tilaymizda. Davramizni davom ettirar ekanmiz. Ya'ni shu keyin farzandlarini mana nikoh to'ylari bo'layapti. Aziz insonimiz Isroil yaznamizni bir xotirlab o'tmoqchiman. Aziz insonimiz yaznamiz mana Alloh nasib qilmagan ekan, umrlari qisqa ekan, farzandlarini baxtli kunlarini ko'rmadilar. Ilohim qolgan umrlarini farzandlariga bersin. Mana shu farzandlarini xonadonlarida, og'a-inlarini xonadonlarida yaxshi kunlar bo'lsin. Bugun katta ko'chadan o'tolmayman, dadajon. Sizni so'rab qolsalar, aytolmayman, dadajon. Bugun katta ko'chadan o'tolmayman, dadajon. Sizni so'rab qolsalar, aytolmayman, dadajon. Mehringizga zor etib, bizni tashlab ketdingiz, uyimizning yagona shamchirog'i edingiz. Sizni ham ko'p ko'ribdi, dunyo o'zi tor ekan, men bechora bolangiz peshonasi shol ekan. Taqdir kelib boshimga, kimdan duo so'rayman, ko'zlarimda yoshgina suratingizga qarayman. Bugun katta ko'chadan o'tolmayman, dadajon. Sizni so'rab qolsalar, aytolmayman, dadajon. Mehringizga zor edib, bizni tashlab ketdingiz, uyimizning yagona shamchirog'i edingiz. Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor, qor ostida qum mozor, qabrlarning birida mening sho'rlik otam bor. Bo'ylarimga to'ymagan, to'ylarimda bo'lmagan, nevarasini ko'rmagan mening sho'rlik otam bor. Qalam bilan bitilgan sizga qo'shiq kuylarim, eshitmagan, ko'rmagan mening sho'rlik otam bor. Oramizdan bevaqt ketgan aziz insonimiz, ya'ni mana shu singlimiz, kelinimizni, Dilnozaxonning qadarimiz yuqorlari Isroil yaznamizni joylari jannatda bo'lsin. Farzandlari, xonadonlarida ilohim yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Mana shu aziz insonimiz uchun bir ota qo'shig'imiz bor, mana shu qo'shig'imizni aytib beramiz.